Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar, akalar. 2026-yilning bugun 1-jumasi hammaga muborak bo'lsin. Bizda ishlar boshlandi. Beton mishalkani mana bu pachimlili varianti. Yarim tayyor holatda, qozoni qo'yilmagan. Qolgan ramasi yig'ilgan. Akalar, biz birinchi qo'l noldan yig'iladi. Faqatgina bitta motorini biz o'zimiz ishlab chiqarmaymiz xolos. Qolgan g'ildiragi, shkifi, qozoni, hamma narsasi, rol ruchkasi o'zimizda yig'iladi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor, kelishilgan holatda. Rolli, ruchkali, pachimlili 0.25, 0.30 zakazga qarab chiqarib berilaveradi. Mana akalar mishalkamiz. Bu rolli varianti. Do'konchilar uchun brendini ham urib berilaveradi mana. Bu Nur o'zimizning brend bo'lsa, misol uchun sizga brendingiz nima bo'lgan bo'lsa, mishalkani ustiga yozib, telefonda bilan yozib chiqarib berilaveradi. Rolli variant tayyor. Bular mana yarim tayyor. Kraska sepilmagan, brend urilmagan. Zakaz qilasiz, xohlasangiz sotasiz, xohlasangiz arendaga, xohlasangiz nomeringizni qo'yib yozib beradigan bo'lsa, yozib berilaveradi. Nalichida bor, cheklanmagan miqdorda qancha desalar narxlarini kelishilgan holda chiqarib beriladi. Akalar, xizmatdamiz. Aloqaga chiqaverasizlar.